Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Rossiyaning CSKA klubi yarim himoyachisi Abbosbek Fayzullayevning narxi qanchaga baholangani haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. CSKA klubi sobiq futbolchisi Vladimir Panomaryov harbiylar yarim himoyachisi Abbosbek Fayzullayev haqida o'z fikrini bildirib o'tdi. Fayzullayev CSKA bilan uzoq muddatli shartnomaga ega, shu bois uni sotib olmoqchi bo'lgan klub ko'p pul sarflashga to'g'ri keladi. Agar yaxshi taklif tushsa, klub bunu sotadi. Ammo sizga kam pul so'ramasa kerak har holda deb fikrlarini bildirib o'tdi. Umuman olganda Abbos yomon yigit emas. To'pni ushlab tura oladi, yaxshi pas beradi va hujumga qo'shila oladi, ammo uni ulkan iqtidor egasi deya olmayman, deydi Panomaryov. Abbosbek Fayzullayevning iqtidoriga Panomaryov shubha bilan qarayapti. Yana bir Abbosbek Fayzullayevga doir ma'lumotlarni sizlarga ma'lum qilamiz. Rossiyaning taniqli murabbiylaridan biri bo'lgan Yuriy Semyon sizga hujumchi Abbosbek Fayzullayevning Bavariyaga o'tishi mumkinligi haqida gapirdi. Avvalroq 20 yoshli futbolchi Myunxen klubining qisqa ro'yxatidan joy olgani haqida ma'lumotlar paydo bo'lgandi. Men uni juda yaxshi ko'raman. Unda Yevropaning top klubida o'ynash imkoniyati bormi? Albatta bor. U ligamizning eng yaxshilaridan biri, deya Simeonning so'zlarini keltiradi West Pro Sport nashri. Mutaxassis tan olgan edik, Fayzullayev Yevropaning katta klubiga o'tib ketsa, u uchun yangilik emas, deya gapirdi. To'g'ri, biz ham Abbosbek Fayzullayevning iqtidorlariga va uni hali ochilmagan qirralariga ishonamiz. To'g'ri, Abbosbek Fayzullayev top klublarda o'ynashga loyiq futbolchilardan biridir, ammo lekin milliy terma jamoamiz safida ham o'zining yaxshi mehnatlari bilan ko'rsatib, jahon chempionatlari hamda Osiyo chempionatlarida yaxshi natijalarga erishishini so'rab qolamiz. Mayli, Abbosbek Fayzullayevning faoliyatiga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizni boshlaymiz. Yana Osiyo Kubogi o'yinlari haqida ma'lumotlar beramiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi mezbon bo'lmoq Qatar jamoasiga penaltilar seriyasida mag'lubiyatga uchragan bo'lsa, asosiy favoritlardan biri hisoblangan Eron jamoasi esa 90 daqiqali o'yinda Qatarga mag'lub bo'ldi. Qatar milliy terma jamoasi finalga yo'l oldi. Osiyo Kubogi o'yinlarida eng qiziqarli ma'lumotlardan birini sizlarga bugun ulashishga harakat qilamiz. So'nggi 2 Osiyo Kubogida Qatar faqatgina O'zbekistonni yuta olmaganligi haqida ma'lumotlar bor. Qatar terma jamoasining so'nggi 2 Osiyo Kubogidagi o'yinlar statistikasi haqida ma'lumotlar kelib tushdi. Ushbu statistikaga qaraydigan bo'lsak, finalga yo'l olgan Qatar milliy terma jamoasi O'zbekistonni mag'lub eta olmagan ekan. Faqatgina 2023 yilgi Osiyo Kubogi o'yinlarida asosiy o'yin 1-1 vaqt bilan tugagandan so'ng penaltilar seriyasida 5-3 hisobda g'alaba qozonishdi. Ko'rib turganingizdek, so'nggi 2 Osiyo Kubogida 13 uchrashuvda faqatgina O'zbekiston terma jamoasi asosiy vaqtda Qatardan mag'lub bo'lmaslikni uddasidan chiqqan ekan. Ungacha esa Saudiya Arabistoni, Iroq, Janubiy Koreya, Birlashgan Arab Amirligi, Yaponiya, Livan, Tojikiston, Xitoy kabi jamoalarni yengib o'tgan ekan. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham milliy terma jamoamiz hamda Abbosbek Fayzullayevning faoliyatiga omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.